Qadariyo tuman hokimi o'rinbosari 50 ming dollar pora bilan qo'lga tushdi. Assalomu alaykum. Yurtimizga oid eng so'nggi axborotlar bilan El Barbar News siz uchun tayyorlab qo'ygan axborotlarimizni birin-ketin namoyish etamiz. Qashqadaryo viloyati Mirishkor tumani hokimi o'rinbosari fuqaroga yer olib berish uchun pora olgan vaqtda ushlandi. Bu haqda Davlat xavfsizlik xizmati xabar qildi. Qayd qilinishicha tuman hokimining o'rinbosari mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'i chorvachilik bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan fuqaroning ishonchiga kirib, unga Mirishkor va Muborak tumanlari hududidan jami 1000 gektar yer maydoni ajratib berishni va'da qilgan. Buning evaziga 80 ming dollar talab qilgan. U so'ralgan puldan 50 ming dollarni olgan vaqtda Davlat xavfsizlik xizmatining Qashqadaryo viloyati bo'yicha boshqarmasi, viloyat prokuraturasi hamda iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining hududiy boshqarmasi xodimlari tomonidan ushlangan. Hozirda holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 168-moddasi, firibgarlik va 211-moddalari pora berish bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilgan. Dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Toshkent shahar Beruniy Farobiy ko'chalari chorrahasida joylashgan 6 ta radar va kamera o'rnatish joylari kimoshchi savdosida sotildi. Radar va kamera o'rnatish joylari Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tumani Ichki ishlar vazirligi tomonidan auksionga qo'yilgan edi. Auksion 8-fevral kuni bo'lib o'tgan. Boshlang'ich narxi 6.75 million so'm bo'lgan kimoshchi savdosi qariyb 30 daqiqa davom etgan. Mikroyo'l mas'uliyati cheklangan jamiyat 1.31 milliard so'm taklif qilib g'olib bo'lgan. Kimoshchi savdosi g'olibiga bir nechta majburiyatlar yuklatilgan. Yo'l harakati qoidalari noto'g'ri aniqlangan holatlar tasdiqlanadigan bo'lsa, bunda ular sodir etgan deb e'tirof etilgan shaxsga yetkazilgan barcha moddiy zarar qoplanishi kerak. Volkswagen O'zbekistonda elektromobillar ishlab chiqarishni yo'lga qo'yadi. Germaniyaning jahonga mashhur Volkswagen avtomobil kompaniyasi O'zbekistonda elektromobillar ishlab chiqarishni yo'lga qo'yishni rejalashtirgan. Yaqinda mazkur kompaniya delegatsiyasi Toshkentga tashrif buyurib, ushbu masalani muhokama qildi. Katta ehtimol bilan yaqinda mamlakatda yana bir avtomobil ishlab chiqaruvchisi paydo bo'ladi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan axborotlarimiz shulardan iborat edi. O'z fikringizni albatta kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Keyingi dasturlarimizgacha salomat bo'ling.